Eldor bolam, yaxshi yetib oldinglarmi? Abbosbek, akani orti qalay ekan? Jaloliddin, yaxshi bo'lib qoldingmi? Boshqa materik, mintaqaviy soatlar, ob-havo. Tekshir-tekshiradan charchab qolmadinglarmi? Abduqodir, yelka qo'yayotganingda ehtiyot bo'gin. O'tkirjon, ular uzoqdan tepib qolishligi mumkin. Hushyor bo'lib turgin, bolam. Birga bir chiqqanda. Shoshma, Eldor. Игорь, bolam, как только шанс появится, сразу забивай. Bittasidan o'tdingmi, maksimal tezlash, Abbosjon. Kerak bo'lsa, biz ham yetolmaylik. Agressivroq bo'ling, a, Otabek aka. E, Ronaldo ham qotib qolsin texnikangga, oston. Maydonda har bir qarich uchun, har bir santimetr uchun kurashinglar. Abduqodir aka, mana sizga o'xshagan bolalar. Orada suv puv ichib olinglar, xo'pmi? Unutmang, har qanday holatda ham.